Ana. Yulduz opa, aynan bugun mana hozir ekranlar orqali umuman uyingizda onajoningiz sizni ko'rib o'tiribdilar. Bugun onajoningizga nima degan bo'lardingiz? Umringiz yana ham uzun bo'lsin. Aytganimdek bo'lib qolganlar tanimaylar bizni. Lekin kelsak, mana ki keldi deb bolalarni yurak tanir ekan. Kalla tanimay qolar ekan. Kasal tanimas ekan biz aytganimdek. Mana kilar keldi dedi. Bolalarni taniydi. Yig'lab turadi. Umrijoni uzun bo'lsin onamni. Yaxshi ham urgan ekansiz, yaxshi ham ko'rsatgan ekansiz. Har bitta gapingiz men uchun bugun. Hamisha orqaga o'girilsam, gapirsam turaman. Onaginam, qadring bilmas farzanding men onajon. Onaginam, onaginam.